Son bolamış yonma yo Albomış bu koptu mı Nemalen holer yonma yo Hoy mayo mayo Reper bularmış yonma yo Karganını kim tan olarken Nemalen holer yonma yo Hoy mayo mayo Kallama yorum yonma yo Kaçon bu rapını ovoz uçarken Ovozini uçar yonma yo Hamana zamona bo, hamana zabona bo, hamana tasira bo, hamana qasira bo. Ketkani bor akam, repta joy tor akam. Muxlisim bor akan, lekin bar akam akano. Xafsala qilmadimi, olsanga motivatsiya. Qayoqqa gumdon bo'lding, menga kuda divatsiya. Shuncha yil yo'qotibmiz boshdan kechirib old schoolni. Endi ko'p yo'qotmaymiz ko'zdan kechirib new schoolni. Sanib deb pakallanga rumba bam bam. Sanib deb pakallanga rumba bam bam. Sanib deb pakallanga rumba bam bam. Nimaga deb akarsan ketganmiding olim bo'lib yoki da olimlar ichra doimiy g'olib bo'lib yoki hayot yo'lida nohaqlik qurboni bo'lib repda jon saqlamoqchisan o'zri puvoli bo'lib sen bizga kalakasan babam babam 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 oy mayo mayo shu yam odamda yo'm mayo talant yo'qligini kim tan olarkin Amana sandima, amana hamdima, amana gandima, amana tondima, ma'ana kondaman, deb hoja kondaman, hatto o'zim nazarimda yagona jahondaman. Hamma ham o'z hayoti bilan yashar bu dunyoda, hamma ham qilmishiga javob berar u dunyoda, lekin erishib bo'lmas bugun maqsadga o'zim, chunki doimo qaynab turishi kerak qozon. Yo'qadimi shunaqa bam bam bam